Navbatdagi zakazimiz tayyor bo'ldi. O'zi nima detal, nima ish qildik? Konstruktorimiz birma-bir tushuntirib beradi. Bu detal Nissan Patriot E61 mashinasining mana bu tumanka qismida turadigan detal ekan va mijozimiz bizdan bu detalning ikkinchi tarafini chiqarib berishimizni so'radi. Biz bu detalni skaner qilgan holatda birga bir modelini tayyorladik va buni 3D printerlar orqali pechat qilib berdik. Mana 3D printerdan chiqargan detalimizni ko'rishingiz mumkin. Original bilan birga bir. Xullas bizning servisda istalgan turdagi plastmassa detallarni modellashtirib 3D printerlardan chiqarib beramiz. Shunga o'xshash xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, 3D Print Mastersga murojaat qilaverasizlar. Manzilga keladigan bo'lsa, Bunyodkor stadion shunday ro'parasida.